Hammaga salom, obunachilar. Bugun biza mana aytganimdek va'da berdim-u, shuning uchun mana do'stimni chaqirdim bugun. Hammaga salom bolalar. Men Emini Minecraft va sizlar 10 ta like qilib beribsizlar. Men bu videoga chiqdim. Unda biza videoni boshlaymiz. Qani, go! Mana bo'ldi bolalar, qani go do'stim, boshladik. Go go. Bitta soatdan beri mana unga chiqmayapman. Bolalar, like bosib obuna bo'lib ketinglar, iltimos sizlardan kanalga ham Bolalar do'stlar, like va obuna. Yana 10 ta likedan keyin yana bitta videoda chiqaman. Qani go bolalar, obunachilar. Orolchada выживание degan videomda 76 ta odam ko'ribdi. Shuning uchun hammaga rahmat. Shu kanalga ham obuna bo'lib ketinglar. Do'stim ham kanal ochadi yaqinda. Hammaga rahmat. Like bosib obuna bo'lsanglar. Unda qani go. Bossam. Buni craft qilib olamiz. Qishloq topish kerak-da. Birpas. Topdik-da. Kuchayib olaylik. O, temir topdim. Qani? Hozir 5 minut. Hozir boraman. Tushmay tur onimga. O, bu yerda ko'p ekan temir. 2 ta oldim. Ko'p pastga tushish kerak-da. Men ko'mir topdim. Sen rudalar bilan shug'ullanma, ovqat, taxta shular bilan nima qilaman. Go? Go. Bolalar, menda 4 ta obunachi bo'ldi. 10 ta obunachi qilsanglar, buni 3-qismini yoki 4-qismini ham chiqaramiz. Qani go. Do'stim bir gaplar. Men ham ko'mir topdim. Bolalar, biza yana 10 ta likedan keyin sehr chiqaramiz. Mana topor, kirkaga, qilichga sehr. Qanday sehrlar kerak bo'lsa, biz yana video chiqaramiz. 10 ta like qilib bersangizlar bo'ldi. Keyin iltimos sizlardan qilib beringlar do'stlar. Orolcha degan videoni 2-qismini ham chiqaramiz. Unda men ham bo'laman. Yana 10 ta like, 10 ta obuna bo'ldi. Mana 20 ta tosh bo'ldi. Почти yarim stak tosh bo'lyapti. 20 ta ko'mir, 35 ta tosh. To'xtab turchi. Oy, oy. Shaxta topdingmi уже? Да. Ну, mayli. Men tashqariga chiqdim. Bundan bitta olamiz, bundan ham bitta. Pechkadan ikkita, sandiq ham kerak bo'ladi. Endi tashqariga chiqib qolamiz. Bolalar, do'stlar, iltimos sizlardan like bosib ketinglar. Video olayotgan kanalim yangi kanal. Shuning uchun obuna bo'lib ketinglar, iltimos sizlardan. Shu sentyabrgacha 20 ta obunachi bo'laylik, iltimos sizlardan. Musiqalarni tashlaveramiz. Do'stim, orqamdan yur. Hozir. Bo'l tez. O ko'mir kerakmi senga? Bor o'zimda bor. Cho'chqa go'sht yeysanmi? Yo'q. Ketimdan kel. Va men qochoq keldim mana. Davay ketdik. Qo'ylar bor ekan, chopib ketamiz, ketdik. Men go'sht qidiraman, sen daraxt chop, uy quramiz-da. Okey. O'zingga jun top. Topib bo'ldim уже. 3 ta. Unda sen go'sht bilan, ovqatlar bilan shug'ullan. Bo'ldi, Men unda bo'ldi. Uyga kerakli materiallar, narsalarni qidiraman. Uy qurmay qishloq qidiramizmi? Yo'q, qishloq keragi yo'q-da. Aha. Sen daraxt. Men daraxt chopaman. Sen unda ovqat top. Qo'ziqorin. Qo'ziqorinda ovqat qidiray. Давай, давай. Qizil qo'ziqorin bormikan? Botqoqlikda bo'ladi. Конечно, bo'ladi. Qayiq esa qayiq. Shakar qamishda ham bor. Kerak bo'ladi. Yo'q, nimaga kerak u? Kerak emas. Kitob, kitob uchun. Men Sehrlash uchun. qo'ziqorin topdim. Sen qizil qo'ziqorin ol. Men oq qo'ziqorin olaman. Man tosh yig'aman, tosh. Uy uchun kerak bo'ladi. Uzoq ketmay yo'qolib qolmaylik. Mayli. Bolalar 64 ta tosh qilsa ham bo'ladi. Uyga yetsa kerak manimcha deb o'ylayman. Agar yetmasa, mana shu yerda pastda tosh yig'yapman. 4 ta temirim bor do'stim. Ko'paytiraylik. Yo'q, мужик bo'lib olaylik mana shu videoni. Men kon topdim. Meni yonimga kel. Hozir mana. Diorit ham olib olaylik. Polni shundan qilamiz. Boshi berk ekan. Vallahi do'stlar, bu yangi kanal, iltimos поддержка qilib turinglar, like, obuna bosinglar. Voy do'stim, men nimam sinib qoldi? Nima? Kecha. Yasa. Tosh kechada qo'yaman. Juda ko'p temir topdim. Meni yonimga kelib kon topdim. Qayerdasan? Hozir mana. Boraman. Sen ko'miring bo'lsa fakil yasa. Fakil yo'q. Okey. To'xtab tur. Ketdik. O, temir topibsan, do'stim. Da, topdim. Men ham topdim. Juda ko'p temir topdim men. 3. Sal chuqurroqqa tushaylik. Bittagina topdim, bittagina temir. Tubik bo'lsa kerak orqasi. Yo'q. Mana bu yerda yana bor ekan kon. Fakil. O, O, ko'mir. Da, ko'mir. Okey. Davay, fakil. Mana fakil. O, temir. Meni yonimga fakil O, qo'yma. temir. Oh my god. O, do'stim, lava. Ehtiyot bo'l. Temir orqasida mana. Ehtiyot bo'l. Shu yoqqa ketdik. Qazo balandda. To'xta. Mana bu yerda ham ko'raylik. Fakil qo'y. Voy, hech narsa yo'q ekan. Voy, voy, voy. Davay, bo'kchi. Sakra. Voy. O'lib qolma do'stim. Paqir olmoqmizda. Temir. Onasini emsin. Temir, nima qilib olish kerak? Pishirib, kuydirib. Sekin. Kalla ishlaydi-da. Qarang-a. Da. O, блядь. Voy. Do'stim o'lib qoldi, do'stlar. Narsalarimni olib ol, keyin yonimga borganda berasan. Kelaver. Sig'maydi. Yo'qolib qolmasin-da. Hali vaqt bormi? Yo'qolib Lavani qolish. ko'ryapman. Odam ham lavani ko'rmay, nimani ko'radi boshqa? Nima? Bolalar kommentariyani ham to'ldirib tashlanglar, bolalar obunachilar, iltimos sizlardan. Komment ham yig'ish kerak ekan bu video. Do'stim aytyapti. Da. Kommentni portlatib tashlanglar, bolalar obunachilar. Bu videoning ikkinchi qismi chiqsinmi, chiqmasinmi? Kommentga yozib ketinglar. Bolalar iman daraxti deb yozib tashlanglar, bolalar obunachilar. O seni ko'rdim. Kelur. Okey, temir. Nechta temiring bor edi sen? Bilmadim. Bitta yotibmi yo yo'qmi? Manda shuni ko'p temir. Вообще-то. Umuman yo'q. Ну, уже 31 temir. Блин, Nima qildi? Narsalarim yonib ketibdi. Taxta tasha, qanasan u? Bu yoqqa yonimga. Давай, давай. Вот temir. Ol uni. Temir yo'q bu yerda. Dub berasanmi taxta desa? Shuni taxta qilib ol. Qo'yaymi? Yetmaydi-ku bu menga. Ko'mir ham tashlab ket. Temir ber, temir, temir, temir. O'zi zo'rg'a yig'ladim. Men yonib ketibdi-da. Sen ham oyog'ing tagiga qarab yursang bo'lmaydi. Shundoq qazib chiquvdim, lava qilib kelsa bo'ladi. Bolalar, mana bu do'stim bilan olgan birinchi videom bo'ladi bolalar. Поддержка qilib turinglar, iltimos sizlardan. Yana Obunachilar. like bossangizlar, keyingi videoda ham chiqaman. Mana chiqaman deyapti bolalar, obunachilar, iltimos sizlardan. Yig'ib, masalan, 15 ta bo'lsa ham bo'ladi. Bu yangi kanalda. Bolalar, iltimos sizlardan поддержка qilib yuboringlar. Bolalar, obunachilar, birinchi qism tugadi. Sizlar like bosib obuna bo'lib ketinglar va yana ikkinchi qismi ham chiqadi bu videoni. Ikkinchi Aytganimdek, qismi chiqish uchun yana 10 ta like kerak bo'lsa, podpiska ham bo'lib ketinglar. Iltimos sizlardan bolalar, obunachilar, iltimos. Iltimos qilamiz. Unda bu video o'z nihoyasiga yetdi. Ikkinchi qismda ko'rishguncha deb qolinglar bolalar, obunachilar. Давай, давай. Unda hammaga xayr. Xayr.